Yaxshimisiz? Man yana keldim, va'da berganimdek. Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Inshaalloh. Hurmatli do'stlar, 4 kun oldin Nargiz opani muammosini olib chiqqanimizda o'zlarining telefon raqamlarini qo'ygandik. O'zlarining telefon raqamlariga ko'p odam telefon qilib, umumiy 23 million pul tushirib berishibdi. Avvalambor rahmat. Va undan tashqari 3600 dollarni 5-6 kishi tashlab ketishdi umumiy. Общий umumiy qo'llarida hozir kartalarda ham 23 millionga yaqin pul bor, qo'llarida 22-23 million pul bor. Общий 45-50 millionga yaqin pul bor, naqd va 3600 dollar pullari bor. Rosa bo'lsa 7000, shunaqa 7-8 ming dollar pullari bor. Nargiz opani muammolarini o'zlaridan eshitdinglar. Mana 12 yashar qizlari bor. Yasinada? Yasina. Yasina ismlari. Endi man sog'lig'im mazasi yo'q, Uy yo'q. Uy yo'q, halovatim ham yo'q. Olgan лечения larim yaxshi bo'lib chiqmayapti. Nima desam ekan? Qizlarini boradigan joyi ham yo'q. Mana Hech hozir qayerga boradigan joyim ham yo'q, boquvchim ham yo'q, yolg'iz ayolman. Kasallarim har xil kasallar ham bo'lib, ishga yaroqsiz bo'lib qoldim. Hozir nimadan yordam so'raysiz? Uymi, sog'liq, ikkalasini qanday, gapiring o'zingiz. Endi Azizbek, uy olganim yaxshiroq. Nimaga desangiz, olgan лечения larim ham tatimayapti deyman bunaqa joyda. Turgim kelyapti, yurgim kelyapti. Mana shu bolamni ham maktabdan qolib ketyapti mani deb. Ozgina turib, harakat qilib, mayli uyda yiqilib tushsam ham sekin-sekin devorlarni ushlab bo'lsa ham qon yursin deyapman. Oyoq qo'lim kechasi bilan muzlab qotib qoladi-da, qon yurmagandan. O'shaning uchun uyli bo'lay deyapman birinchi. O'shanga yordam bersanglar, hurmatli aka ukalar, opa singillar, qo'ldan kelgancha mayli bir xonali bo'lsa ham. Agar do'stlar, 4 kun oldin Nargiz opani videosini qo'ydik, telefonlar nomerlarini qo'ydik. Juda ko'p saxiy insonlar yordam qilishibdi. Avvalambor rahmat ularga, lekin bu yordamlari umumiy summasi dollarda 3600 pul yig'ilibdi. Ko'p inson uylarini topib kelishibdi, rahmat. Va kartalariga 23 million so'mdan ortiq pul tashlab berishibdi va naqd qo'llarida 23 yoki 24 million so'm yana pullar yig'ilibdi. Umumiy 7 yo 8 ming dollar qiymat pul yig'ilibdi. Bu pullari jigarlarini kasallarini davolashiga ham yetmas ekan yoki pochkalariga ham, umumiy kasallarni o'ziga ham yetmas ekan. Lekin bu Nargiz opani bir vaqt o'zida hayot hamma tomonlama sinayotgan ekan, ya'ni bu o'tirgan kvartiralari, mana bir xona, bilmadim, mana aylantirib ko'rsatishingiz mumkin. Uy bo'lib uyiga ham o'xshamaydi. O'zlarini uylari bir yilda мошенник qo'liga tushib qolib, sotib shunaqa bo'lib qolgan ekanlar. Xullas, bir vaqt o'zida dard, kasal, xo'jayinlari yo'q, qizlari 12 yosh. Mabodo Xudo ko'rsatmasin, bir narsa bo'lib qolsa, qizlar boradigan joylari ham yo'q. И xullas uylari ham yo'q. Shuning uchun Nargiz opani kartasini qo'yaman. Lekin Nargiz opani kartasini qo'yamanmi, kimni kartasini qo'ysam ham 5 ming so'm, 10 ming so'mdan ko'p перевод bo'lsa, do'stlar, bilasizlar, bank tomonidan avtomatik tarzda blokka tushadi karta. Qo'shimcha men o'zimni 7 ta 8 ta kartamni hozir qo'yaman. Hayron bo'lmanglar, nimaga shuncha ko'p karta deb. Sababi 5 ming so'm tashlaysizmi, 100 ming so'm tashlaysizmi, 1 million tashlaysizmi, 100 ta перевод dan keyin karta bloklanadi. Tungi 12 dan keyin ochiladi. Shuning uchun do'stlar, imkoninglar bo'lsa, ana Nargiz opani o'zining kartasiga, qo'shimcha kartalarga iloji bo'lsa, albatta hech kim majbur emas. Ko'proq mablag' tashlashga harakat qilib ko'ring. 5 ming so'm, 10 ming so'mimizga ham rozimiz. Albatta hamma imkoniyatdan kelib chiqib tashlaydi. Lekin bizning muammoimiz hech bo'lmaganda bir xona uy olib beramiz deb, mana shu Ramazon oyini tugaguncha 10-15 kun vaqtimiz bor. Kelinglar, birlashamiz. Biz bundan oldin ko'p oilalar uylik qilganmiz. Biz juda ahilmiz. Kelinglar, shu ko'pchilik bo'lib, balki ichida bironta mard boy bo'lsa, qo'ldan pul beruvchilar, mani summam kattaroq, kartaga emas, man 1000 dollar bera olaman yoki 5000 dollar bera olaman, 10 ming dollar man olaman. Mana 40 ming, 50 ming dollarga uy topsangiz, man yarmini bera olaman deydigan mardlar uchun telefon raqamini qoldirib qo'yaman. Bemalol bog'lansanglar bo'ladi. Yoki Nargiz opani raqamini o'zlariga berib ketsalar, farqi yo'q. Shuning uchun do'stlar, birlashaylik. Mana qizlari ham, o'zlari ham ikki og'iz gapirsin. Что-нибудь скажи, пожалуйста. Я бы тоже хотела, чтобы у нас был дом. Я бы тоже хотела бы жить нормально. Я бы тоже хотела бы, чтобы моя мама была бы счастлива и жила бы здоровой. Shunaqa gaplar. Do'stlar, kartalarni qo'shib qo'yamiz. Yokida telefon raqam, kim naqd kelib shu 5-6 kunda birlashaylik. Mana mayli shu 3-4 kun ishlarimni to'xtatay boshqalarni. Shu Nargiz opaga yordam qilaylik. Agar mani o'zim uy olib beraman aka deydigan mardlar bo'lsa ham aloqaga chiqinglar. Biz yig'ilgan summaga o'zlarini лечение qildiraylik. Bir inson agar uy olib bersa, tez aloqaga chiqinglar. Haqiqiy haqdor oila, chunki boradigan joylari yo'q, mazalari ham yo'q. Ko'ryapsizlar, bu qanaqadir bir uyushtirilgan narsa deb ham o'ylamanglar. Necha kun, necha oylar, yillardan beri shunaqa, 2 yilmi bo'lgan, Nargiz opa? Oxirgi 2 yilda yotib qoldingiz? Oxirgi 2 yilda yotib qoldim. Undan oldin ko'chalarda, остановка larda, anaqalarda ham yashadim. Shunaqa gaplar, hurmatli do'stlar. Mayli, gapirsak gap ko'p. Man o'zim ham yuragim bo'sh, shunaqa narsaga chidamay safardan keldim. Hozir uzoqda edim man ham, uyimga bormaganman. Hozir aeroportdan прямой keldim, chunki 4 kun man yo'q edim O'zbekistonda. 4 kun Nargiz opa bilan bizni aloqalar uzilmadi. Har kuni xabar olib turdim. Nargiz opa yozdilar. Shunaqa gaplar. Oxirgi gaplarni o'zingiz gapiring, Nargiz opa. Aka ukalar, opa singillar, qilgan ehsoninglarni, qilgan zakotinglarga kattakon rahmat. Shunchaki uyni qiynalib bo'lsa ham topib keldinglar, berganinglarga rozi bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin. Amin. Ha, Alloh rozi bo'lsin. Hammanglarni xonadoninglar tinchlik, xotirjamlik, farog'at farovonda, ziyoda ziyoli bo'lib topganinglar xonadoninglarga buyursin. Hammani uyida baxt ifori urib tursin. Nimaiki o'ylagan niyatinglar bo'lsa, niyatinglarga yetinglar. Keyingi ro'za Ramazonlarni ham ko'rib yurish manga ham, sizlarga, hammaga nasib qilsin. Berganinglarga rozi bo'linglar. Kattakon rahmat shunchalik anaqa qilib kelganinglarga, kartaga pul tashlaganinglarga rozi bo'linglar. Allohim ajri mukofotini sizlarga minglab bersin. Duodaman. Amin. Allohu akbar. Hurmatli do'stlar, bizada eng katta muammo hozir kartalar bilan bo'ladi, chunki mayda перевод lar ko'p bo'lsa, bloklanadi. Shuning uchun iltimos, keyingi kartalarga harakat qilinglar. Описание ni tagida ham, kommentariyada ham qo'shimcha kartalarni qo'shib qo'yaman, Visa kartani ham qo'shib qo'yaman. Rossiyadan ham Visa kartaga tashlashga harakat qilib ko'ringlar. Nargiz opam o'zini kartasi физический лицо bo'lganligi uchun tez blok bo'lib qolishi ehtimoli juda yuqori. Hammasi aytgan rozi bo'lsin. Bizni harakat qilayotgan narsamiz, mana kamerani orqasida Nargiz opani opachalari bilan o'rtoqlari turibdilar. Bular doktor topib, o'sha jigarlarini 5-6 kunda doktorga yoki частный klinikaga yotqizmoqchimiz. Ya'ni pulini bersa yaxshi qaraydigan doktorxonalar juda ko'p. Va jarayonda agar pul yaxshi yig'ilsa, bular davolashlarini qilishaveradi. Ayollar sog'liqlari bilan shug'ullanishadi, biz esa uy harakati bilan shug'ullanamiz. Xullas shunaqa, hurmatli do'stlar, birlashamiz. Agar bu safar ham "мужик сказал, мужик сделал" degan so'zini ishlatish nasib qilsa, shu inson oyoqqa turib ketsa, mana o'zi 4 kun safarda edim, ko'nglim joyiga tushmadi. Shunaqa gaplar. Hammanglarga rahmat.